Dadasi, man sizni sevaman. Я тебя люблю. Tilim kelishmayapti. Hozir mana bir Damas ayol o'tiribdi hozir mana shu mashina ichida. ГАИ qayerga qarayapti? Bitta Damasga 10 kishi. Komandir, hujjatini bering, man shoshib Aka, turibman. bera olmayman, qoidani buzyapsiz, aka. Yo'q. Olti kishimiz, sinfdoshlar. Necha kishi keldinglar? Olti kishi. Ikkala qani, pochchalar? Pochchalar uyda. Uchtada endi ular. Biz sinfdoshlar o'zimiz gap jo'ralar keldik. Tushunmayman. Nimaga ish bo'lsa er, dam olish bo'lsa xotin? Ular ham keladi. Necha marta telefon qilasiz, man Toshkentga jo'natib yuborsangiz vodiydan. Rosa ko'p. Shu oxirgi sizdan shu toqatlar tog' bo'lgan nima deb so'kadilar? So'kmaydilar. So'kmaydilar. Kimni eslaydilar ko'proq? Ayam. Nima deymiz, qadrli yurtdoshlar? Nega sevgansizda, to'g'rimi? Ha. Hozir mana ularga telefon qilib, dadasi, man sizni sevaman deya olasizmi? Oling, громкий ga qo'yasiz. Sizda gapim bor deysiz. Ha, desalar sizni sevaman deysiz, bering. Qani, oxiri baxayr bo'lsin, qadrli yurtdoshlar. Iye, olmasalar demak ikkinchisini oldiga ketgan. Oxirgi marta nima sovg'a berdilar sizga? Mana bugungisini hisobga olmang. Gul berdilar. Qachon? Hayit beram bilan. Hayit, o, hayit nishonladinglar. Men bu haligisi bilan yurib pochcham, bu qizilni bosavering. Mayli, to'xtang. Nima gapingiz bor yigitingizga? Man sevaman-da xo'jayinim. Dadasi, man sizni sevaman deydi. Dadasi, man sizni sevaman. I love you. I love you. Я тебя люблю. Tilim kelishmayapti. Dilmuz kiyim do'konini ancha eshitgansiz, to'g'rimi? Ha. Ayollar juda sevadi. Aynan o'sha yerga sizga 100 ming so'mlik vaucher beraman, opa. Xohlagan filialingizga kirasiz, qayt chiqguncha aka bitta kirgizib ketasiz. Toshkentda ham filial ko'p, viloyatlarda ham bor. Kirib mashina bersangiz o'tadi. Do'konlar boring. Bular kuyib yonsin, opa. Orqasi jonda.